to'xtaman, to'xtash bizga emas. Rad etishdimi bu to'xtashga signal emas. Har bir yo'q ichimdagi hanni uyg'otar. Yiqilgan joyimdan turib yo'limni yanada toraytirmay kengaytaman. Bugun kitobimni qabul qilishmadi, dard emas, bu meni sindirmaydi, bu meni charxlaydi, bil bu fard. Qog'ozdagi so'zlarim qo'limdan tomib tushgan, ochmaydi bu olov, vaqt bilan yanada kuchaygan. Davom etish qonimizda, biz buyukkan zanjiri, ajdodlar nafasi bor har bir urgan tomirimda. Hatto uyat emas, uyat to'xtab qolish, men qoqilishdan kuch olib cho'qqiga tomon yurish. Biz avlodi Timurning, Bobur, Ulug'bek, Xorazmiy. Bizga buyuk bo'lish bitilgan, bu holat tabiiy. Osmonni o'lchagan aql, dunyoni yozgan qalam. Shu meros bilan yuraman, bukilmaydi bu qadam ham. Vatanimiz yuksalishida qadamimiz qat'iy. Har qadam mas'uliyat, har so'z mantiqiy. Biz kelajakka xabar o'tdik, vaqtga muhr qo'ydik. O'zbekona fikr bilan yo'limizni o'ydik. Rad javoblar devor emas, faqat zinapoya. Har bosqichda saboq bor, har saboqda himoya. Bugun ko'rishmadi, ertaga tan olishadi. Sabr bilan yozilgan tarixni vaqt o'ziga birtiradi. Sen to'xtama, to'xtash bizga emas. Rad etishdimi signal emas. Davom etish qonimizda, buyukkan zanjiri. Vatan uchun yuksalib yo'limiz mantiqiy. Bugun kitobimni qabul qilishmadi, lekin bu meni sindirmaydi, bil hech qachon emas. Bugun kitobimni qabul qilishmadi, men to'xtamayman, tarix oldida bosh egmayman. Men yolg'iz emasman, orqamda xalqim bor, tilimda haqiqat, yuragimda insof bor. Shu tuproq uchun shirin har qanday nayza sanchig'i, kerak bo'lsa jon beraman. Bu savdo emas, bu tanlovim, o'zbekman ism emas, bu mas'uliyat yukim. Har satrimda vatan, har nafasimda bugunim. Men to'xtamayman, chunki to'xtash bizga emas. Bu yo'l og'ir bo'lsa ham chekinish variant emas.